Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xalqimizda bir-biriga quyib qo'ygandek o'xshaydigan ota-bolalarga nisbatan otasi yoki onasining naq nusxasiya deyishadi. Ba'zan o'g'il bolalar onaga, qiz farzandlar tashqi ko'rinishidan otaga tortadi. Ayrim mashhurlarimiz ham borki, o'g'li yoki qizi ayni o'ziga o'xshaydi. Quyida ana shunday ikki tomchi suvdek bir-biriga o'xshaydigan ota-onalar va farzandlar bilan tanishamiz. Jahongir Fozilxonov, qiziqchilarimiz ta'biri bilan aytganda, jarchi qo'shiqchimiz bugungi kunning qahramon otalaridan sanaladi. Sababi, Jahongir Fozilxonovning 4 nafar farzandi bor. Farzandlarining hammasi quyib qo'ygandek dadasining nusxasi desak adashmaymiz. Onasiga o'xshamasmikin deb o'ylamang. Chunki Jahongir Fozilxonovning rafiqasi ham o'ziga o'xshaydi. Ikkita bir-biriga o'xshaydigan insonlarning farzandlari ham albatta ota-onalariga tortadida. Sevimli buvijonimizning qizi ham quyib qo'ygandek o'ziga o'xshaydi. Ayniqsa qora ko'z, qora qosh qizaloqni ko'rishingiz bilan onasining qizi ekan deyishingiz tabiiy. Nargiza Abdullayeva farzandlarini juda-juda yaxshi ko'radi. Shahzoda, xonandaning o'g'li Xolid naq onasining egizagi. Shahzoda bilan yonma-yon ko'rgach bilasiz bu yigitning onasini. Chikko klipini suratga olayotganimizda hali farzandim tug'ilmagan edi. O'sha mulk qahramonni juda ham yaxshi ko'rib qolgan edim. Hamma onalar kabi men ham farzandimning kamolini ko'rishni istayman. Kelajakda Xolidning yaxshi kasb egasi bo'lib, baxtli yashayotganini ko'rsam, u bilan baxtli kunlarni birga yashasak deyman. Mana shu onalarning orzusi tilagi. Tangrim barcha onajonlarning jondan aziz farzandini o'z panohida asrasin, deydi Shahzoda.